shunda ibrohim alayhissalom qissasi hojarni umi ismoilni va o'g'li ismoilni emiziklik holida olib kelib kabani hozirgi o'rniga qo'yib ketganlar bir tepalikka ke, zamzamni ustiga ya'ni o'shanda bir tepalik bo'lgan u joylar o'sha tepalik zamzamni o'rni bo'lgan hozir zamzam suvi chiqayotgan buloq joyi borku ana shuni o'rni o'sha yerga qo'yib ketganlar bu o'sha masjidni yuqori tomoni bo'lgan unda ya'ni kabani yuqoriroq tomoni bo'lganda kabani joyiga qo'yib ketmaganlar kabani oldida to'g'ri lekin qo'ygan joylari o'sha zamzam otilib chiqish kerak bo'lgan joy bo'lgan o'sha kunda makkada hech kimsa yo'q edi odam zoti yo'q edi makkada shahrodan boshqa narsa emas na suv ham yo'q edi hattoki buloq ham yo'q quduq ham ariq ham hech narsa yo'q ularni oldiga bir qop qo'yganlar unda xurmalar bor edi va bir ichimlik bir meshni qo'yganlar unda suv bor edi suv va xurma so'ngra ibrohim alayhissalom orqalariga qaytib keta boshlaganlar um ya'ni hojar u kishini orqasidan yugurib ey ibrohim qayerga ketyapsiz bizni bu vodiyga tashlab degan u yerda na bir inson bor na boshqa narsa bo'lsa nima qilamiz bu yerda biz degan demak qarangki u kishi bilmagan qayerga olib ketyapti ibrohim alayhissalom uni qayerga tashlab ketmoqchi bilmagan shu bir joyga olib bironta odamni oldia qo'yib ketsa kerak kerakman deb o'ylaganda bir necha marta shu orqasidan yugurib shunday deb takrorlagan ana shu mana qarang hullaligini shunda siz ko'rasiz yana hozir qo'limiz bilan bir joyga olib borib kelishni qo'ying masalan taqdir taqozosi bilan xotindan bola chaqadan uzoqda qolib ketsak chidolmay ketamizu to'g'rimi shu olloh yo'lida masalan ajralib qolsangiz xotin bola chaqangizdan chidolmay ketasiz endi siz bu hodisani tasavvur qilib ko'ring o'ziz bir qariganingizda haligi endi ko'rgan farzandingiz shu e, yana da, hocar, hatin, hatin, hatin bu yerda hojar xotin xotinidek bo'lib qolganda endi farzandi o'z qo'li bilan olib borib orqangizdan yugurib kelyapti qayerga tashlab ketyapsan meni deb olloh buyurgani uchun shunday qilib tashlab ki, tashlab keta olasizmi hech narsaga qaramang orqangizga ham qaramang ibrohim alayhissalom uni ustiga unaqangi bir shafqatsiz qattiqqo'l mehrsiz odam bo'lmaganlar o'zlari uni tasdig'i juda judayam bir ko'ngilchang odam bo'lganliklarining tasdig'i lut alayhissalomni qavmini halok qilish uchun farishtalar kelganda qo'yinglar shu farishtalarga haligi tortib ketgan u ibrohim alayhissalom halok qilmanglar axir lut borku nima bo'lganda ham deb anvi bachabozlarga rahmlari kelgan hattoki shu darajada ko'ngilchang odam bo'lganlar ibrohim alayhissalom va yana buni tasdig'i qiyomatda mushrik otalari oyog'ini tagiga kelib u kishi yalinadi hadisda kelgan ey ibrohim bo'ldi bugun senga osiy bo'lmayman meni qutqar deganda de, rahmlari kelib shunda ollohga bunday yuzlanganlarida olloh oyog'ingni tagiga qara deydi de, bunday qarasa kuchukka shunga o'xshagan bir hayvonga aylanib qolgan bo'ladi otasi ibrohim alayhissalomni rahmi kelmasligi uchun olloh otasini shunday kuchukka aylantirib tashlaydi rahmi kelmasin deb shu darajada rahmli odamligi uchunda maqsad qisqasi ibrohim alayhissalom bag'dosh odam bo'lmaganlar judayam ko'ngilchang shunaqangi rahmli odam bo'lganlar ana shu holida ham lekin iymon u kishini boshqara olgan shuning uchun ham biz aytamizku insonda kimdadir ko'ngilchanglik kimdadir bag'ri toshlik bo'lishligi ayb emas <laughs> olloh shunday yaratadi odamni lekin ayb iymon o'sha hislatlarni boshqara olmasligida ayb iymon insonni hissiyotini boshqara olmasligida aksincha ko'pchilikda hozir hissiyoti iymonini boshqarib qo'yadi aqidasi hissiyotiga qarab bo'ladi qattiq qo'lroq bo'lsa havorij bo'lib ketadi yumshoqroq bo'lsa b bo'lib ketadi odamlarda ya'ni ana bu iymon sustligidan ibrohim alayhissalomni iymoni ana xulla darajasida bo'lgan olloh bilan o'rtasida <laughs> hech narsa to'g'anoq bo'lolmagan olloh aytdi oibborib tashla ana shu eradetshlgan ibrohim alayhissalom ham bilmagan nima bo'ladi bu yerda ular ertaga aksincha u kishi duo qilganliklarida ko'rasizki olloh u kishiga masalan kafolat berib ko'nglini xotirjam qilib qo'yib xavotir olma hammasi yaxshi bo'ladi hali bular gullab yashnab ketadi degan joyi yo'q bo'lgan buning tasdig'i ibrohim alayhisolam shu yerda orqa oldiga qaramasdan rahmi kelmasligi uchun chiqib ketganda keyin uzoqdan borib tepalikni ustida turib olib duo qilgan ey robbim bu bechoralarga bir meva chevalardan rizq ber hech qanday bir na inson na jin yo'q bo'lgan bir vodiyga men tashlab ketyapman bularni na bir ekin bor bu yerda ularga bir rizq ro'zlar ber o'zing meva chevalardan rizqlantir deb duo qilgan yoki ularni ichidan bitta keyin payg'ambar jo'natib duo qilgan mana bildiradi bu bildiradiki hech narsa ibrohim alayhissalomga kafolat berib qo'ygan bo'lmagan hammasi yaxshi bo'ladi tashla meva chevalar o'zi yog'ilib keladigan bo'ladi hali bu yerga dunyodagi eng katta haligi eksport qilinadigan joy bo'lib ketadi bu yer hali mana bugungi kunda makkani qarasangizda mana yoki import qilinadigan shunday narsalar olib kelinadigan yoki shunday butun dunyodan tijorat yog'ilib keladigan joy bo'lib ketadi bu yer hali xavotirlanma degan joy yo'q bo'lgan u yerda hech narsa kafolat berilinmagan tavakkul bo'lgan faqat asli ana shu narsalarni eslashimiz uchun ham bizga haj qilishimiz buyurilgan yoki umra qilishimiz chunki mana hajdagi umradagi amallarni qarasak hammasi shu ibrohim alayhissalom bilan xotini hojar qilgan ishlarni qilib kelamiz kelamizbo aylanamiz kaba atrofida ibrohim alayhissalom aylangan namoz o'qiymiz ibrohim alayhissalom o'qigan yuguramiz bilan marva o'rtasida hojar yugurgan mana tosh otamiz shaytonga ibrohim alayhissalom tosh otgan qurbonlik qilamiz hajda bor ibrohim alayhissalom o'g'lini so'yishga buyurilgan chunki va hokazo ihrom o'rab shu yerda yuguramiz bosh yalang bitta lattani o'rab olib chunki aytamizu mana o'sha yerda ibrohim alayhissalom aynan shu o'g'li bilan yugurgan bitta lattani o'rab olib qiynalib yoki hojar mana zam zamdan ichamiz muborak suv deb ismoilni oyog'ini tagidan chiqqan alayhissalom va hokazo nimaki qilsak hajda ibrohim alayhissalom bilan ahli bayt qilgan ishni qilib kelamiz bori olloh bizga o'rnak qilib qo'ygan ko'rdinglarmi mana tavakkul qilsa qanday bo'ladi ollohni yaxshi ko'rish ortida nima bo'ladi ollohni yaxshi ko'rish ortida nima mukofotlar bor dunyoda ham mana peshvo bo'ladi odam dunyoda ham mana shunday odamlar uni qilganini qiladigan yugurganidek yuguradigan oyog'ini tagidan chiqqan suvni yalab yulqab ichadigan bo'ladi odam agar olloh uchun bir narsalar qilsa ko'ryapsizmi ana shunday ma'nolarni o'rganib kelish uchun haj qilinadi lekin odamlar bilmaydi hozir nima qilib qilayotganligini hajga borib ho'p ana shunda qisqasi mana hadisda kelyapti hojar bir necha marta marta takrorlab orqasidan ibrohim alayhissalom yugurib qayerga tashlab ketyapsiz bizni degan oxiri aytganki allohu bihaza olloh sizni buyurdimi shunga ho'p degan ha degan degan unday bo'lsa zoyi qilmaydi unday bo'lsa zoyi qilmaydi ollohi endi qarang shunday iymonlik ayol bitta gap bilan olloh buyurgan bo'lsa bo'ldi degan ayol undan ismoil tug'ilgan ayol undan rasululloh sallhisalom chiqqan ayol misrda firavnni qo'ynida nima qilib o'tiruvdi o'zi feravnni qo'ynida edi bu ayol to'g'rimi o'zi fir'avn unga sovg'a qilib yubordi bu ayolni firavnni cho'rlaridan bitta chuvr edi bunisoilirohim alayhisalomga hady qilib yubordi yoki alayhissalom xotiniga hadya qilib yubordi hojarni ko'ryapsizmi shuning uchun ham asli toza odam gohida yomon muhitda turganligi sizni aldab qo'ymasin uni shunday chiroyli muhitga chiqarilsa undan tilla odam bo'lmaydi jamiyat ichida bugun ham shunaqa odamlar bo'ladi jamiyat ichida jamiyat ko'mirga botib yotganligi uchun jamiyat balchiq bo'lib ketganligi uchun balchiqdek bo'lib yotgan bo'ladi lekin olib puf desangiz shunday ustiga bir paqir suv quyib yuborsangiz tilla odam bo'ladi shunday haqiqat uni unaqasi yo'q bo'ladi misoli tarixda shu uchun ham odamni bunday turgan muhitiga qarab aldanmaslik kerak uni bunday toza muhitga chiqib keyin o'ylab ko'rish kerak yani, senga o'xshagan odam odam bo'lmaydi deb gapirmaslik de, kerakda de. ehtimol muhit uni yomon qilib o'tirgan bo'lishligi ham mumkin soriy ham firavn qo'ynidan chiqib keldi mana hop ana shu ollohni yani bir tadbiri makri degani kimlarni qo'lidan de kimlarni chiqarib qo'yadi firavnlarni qo'lidan butun firavonlarni halok qiladigan payg'ambarlar chiqarib qo'ygan qarang man rasululloh alayhi vasallamni muso alayhissalomni yusuf alayhissalom va hokazo boshqalarni hamma musulmonlarga tamkin bergan payg'ambarlarni vaqolat qisqasi hojir aytgan mana amrak bihaza olloh sizga buyurdimi shuni dedi qola ooayhilom ha dedilar dedilardean unday bo'lsa olloh bizni zoya qilmaydi deganlar olloh buyurgan bo'lsa olloh zoya qilmaydi so'ngra ibrahimalayhissalom yana qaytib makkaga kelganlar shunday ketganlar da qisqasi o'shanda ma a tavakkul qilib qoldi endi qissa ma'ruf nimalar bo'lganligi so'ngra yana makkaga kelganlar ismoi alayhissalom katta bo'lib qolgandan keyin bir ko'rgani da, bu arada hojar o'lib ketgan qaytib ko'rishmaganlar hojar bilan tasavvur qilyapsizmi sabrini qarangda hojarni boshqa erga tegmagan na men odam emasmanmi men nima men sahrorda yashayveramanmi men demagan o'sha yerda qolgan qaytib ko'rishmagan ibrohim alayhissalom bilan ibrohim alayhissalom o'g'li ismoil bilan ko'rishgan katta bola bo'lgan unda ismoil alayhissalom yoki o'sha yugurib qolgan yoshdagi katta bola ibrohim alayhissalom o'shanda so'yishga buyurganlar uni chunki o'sha ko'rgan tushi bo'lgan endi qaranglar o'zi ayriliqda yuribdilar ibrohim alayhissalom falastinda o'g'li berdi, makkada ismoil Alloh vahiy qilib buyuryaptiki borib o'sha sog'inib yurgan o'g'lingni so'yib kelasan deyapti subhanalloh tasavvur qilyapsizmi iymon qanaqa imtihon kelganligini o'zi sog'inib yuribdi o'g'limni tashlab kelgan o'sha yerga olloh buyurgani uchun endi masalan uni borib kelib yoki oldimga olib ketib olib kelib yursam bo'lmaydimi degan narsalar ham yo'q bo'lganda endi o'sha joyda borib ham so'yib kelsan o'sha o'g'lingni degan ana shu ummatga bugungi kundagi sunnatlar joriy bo'lishi uchun qurbonlik sunnatlari shaytonga tosh otish sunnatlari joriy bo'lishi uchun shu ishlarga buyurilgan u ya'ni biz hozir qisqa qilib aytganda hayotda hali ibodatlarni e, nima uchun qilayotganimizni bilmaymiz va ibodatlar buni ortida nima g'oyalar borligini bilmay qolganmiz ya'ni qanday qiyinchiliklar bilan bu ibodatlar bizga ibodat bo'lib kelganligini qadr qolmay qolgan bizga borib borib bunday uxlab uxlab qilib kelinaveradi odamlar hayot momat masalasini o'tkizgan bu yerda payg'ambarlar ya'ni bağ, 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 hopdei qisqasi hojir shunday deb qoldi ibrohim alayhissalom keyin qaytib keldilar tush ko'rgan tushida o'sha o'g'lini so'yish kerak bo'lgan ana uni hali inshoolloh o'rnida hali yana bayon qilamiz shunda ismoil alayhissalom qisqasi otasi ibrohim bilan sherik bo'lib ikkallari kabani bino qilganlar olloh ibrohim alayhissalomni xos halil sifati bilan xoslagan olloh aytadi vataibro olloh ibrohimni halil tutdi deganlar ibrohim alayhissalom holilulloh deyiladi shuning uchun ham ya'ni muhabbati robbisiga shu darajada qattiq degani tushuntirdiku yuqorida chunki u kishila shunaqangi itoat bor edi yaxshi ko'radigan rozi bo'ladigan ya'ni alloh rozi bo'ladigan Alloh yaxshi ko'radigan itoati bor edi Xulla ibrohim alayhissalom unga yetgan daraja dedik eng muhabbatni yuqori martabasi bu Xulla fazilati muhabbati ya'ni ibrohim alayhissalomdan boshqaga sobit bo'lmagan chunki yani llohni kitobida buni zikr qildik yuqoridagi oyat unga dalil va to'g'ri payg'ambarimizga ham sobit bo'lgan muhammad sallallohu alayhi vasallamga ham chunki sahda sobit bo'lgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarga xutba qilib aytganlar ammo ammoba ey odamlar agar men yer yuzidan birovni o'zimga halil tutsam abu bakrdan boshqani halil tutmagan bo'lardim deganlar abu bakrni halil tutardim lekin sohiblaring halilulloh deganlar rasululloh o'zlarini nazarda tutyaptilar men ollohni haliliman deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam demak rasululloh va ibrohim alayhissalomgina faqat bu martabaga erishganlar bobolari va rasululloh ya'ni so'ngra qisqasi ibrohim alayhissalom vafot etganlar va bugungi kundagi o'sha falastinda madinatul xolil degan joy bor halilning shahari degan joy o'sha shaharda hozir ham bor o'sha shahar dafn qilinganlar ibrohim alayhissalom hali <hâle> ham ibrohim alayhissalomni qabri bor o'sha madinatul holilda falastinda bo'gan e, buni aksar tafsirchilar mufassirlar shu deb ittifoq qilishgan ib jumladan mana shu deganlar o'sha falastindagi madinatul holilga dafn qilingan irohim alayhissalom deganlar haligacha bor yahudlarni qo'lida faqat hozirgi kunda bu yotibdi ular o'sha yerda yerdauni bizni bobomiz deb yahudlar o'sha shahar ya, bor haligacha qabrlari ham bor haligacha ibrohim alayhissalomni ya'ni o'sha falastinda ya'ni ko'pchilik ziyorat ham qiladi borib lekin aslida unaqangi mana bu makka madina yoki baytul maqdisga o'xshagan ziyorat qilsang falondek ajr bor degan joyi yo'q ibrohim alayhissalomni qabrini ziyorat qilishlikni o'z navbatida zarari ham yo'q qabrni ziyorat qilish joiz hech qanday yomonligi yo'q ibrat tarzida ziyorat qilinadi faqat u yerda bir boshqacha hislatni kutilinmaydi demoqchiman xuddiki kaba yoki madina yoki baytul maqdis boshqacha bir xislat bor deb o'ylanilmaydi